Bitta yaxshi yangiligim bor. Abu Saxiy bozoridan materiallarni zakaz qilib olishinglar mumkin, faqat объем da kamida 5-6 ta rulon zakaz qilishinglar mumkin. Biz bu materiallarni sizlarni viloyatlarga ketadigan taksilargacha yetkazib beramiz. Taksi xizmatini to'lab olib qolishinglar mumkin. Tezroq aloqaga chiqinglar, nima materiallar kerak bo'lsa, zakaz qilinglar, Abu Saxiy narxida yetkazib beramiz. Простыня пододеяльник ga eng arzon joyi, Xitoy bambukini eng arzon bazasiga keldim. Hozir sizlarga man bu joyi обзор ini qilib beraman. Narxini oxirida eshitasizlar. Mana bu joy. Mana o'sha joy. Assortiment kattaligini qaranglar. Xohlagan rangingizdan, xohlagan modelingizdan, eng оптом склад dan. Sizlardan bitta like va подписка, bizdan zo'r zo'r videolar, eng arzon bazalar. Mana baza. Yurib ham to'xtab yetolmayapman, yurib ham yetolmayapman oxiriga. Assortiment juda katta. Ana. Assortiment juda katta. Mana. Hozir bularni gullari bilan tanishtiraman. Bilan tanishtirib chiqaman. Mana gullari. Assortiment gullar juda ko'p. Xohlaganinglarni tanlaysizlar. Mana детский lar. Xitoy bambuk mana. Mana assortiment. Mana gullari. Ko'rinmaganlarini bu yoqdan qilamiz. Mana. Qaysi biridan kerak? Etinglar tez-tez. Mana. Eni 240. Bitta rulonda 50 metr. Har xil. Mana. Bitta rulonda 50 metr, eni 240. Mana assortiment gullar. Mana. Bu yerda mahsulotni modellarini tanlasanglar, ranglarini, gullarini tanlasanglar, hozir mana shu yerda kontaktlarni qo'yamiz. Shularga murojaat qilsanglar, viloyatlarga, barcha viloyatlarga hozir kontaktni qo'yaman, доставка xizmatini qilib beramiz. Faqat mahsulotni tanlab pulini tushirib yuborsanglar, sizlarga доставка xizmatini qilib beramiz. O'sha viloyatinglarga ketayotgan taksilarga solib, taksi pullarini o'zinglar to'lab yuborasizlar faqat. Assortiment juda katta. Assortiment juda katta. 5,5 ming so'm metri, 5,5 ming so'm. Bunaqasini topa olmaysizlar. Mana materialni yuzini ko'rsatamiz sizlarga. Yuzi mana shunaqa tiniq. Assortiment juda katta. Mana Telegram kanallarimizni, kontaktlarimizni qo'yamiz. Telegramga a'zo bo'lib qo'yinglar. Keyingi yaxshi mahsulotlarni biz qo'yib boramiz. Qolib ketmanglar. Sheriklarga ham tashlab qo'yinglar, sheriklarga ham otib qo'yinglar. Eng arzon joyidan. Eng arzon joy, bambukka eng arzon joyi. Xitoy bambuk. Простыня пододеяльник. Yana o'zinglar nima qilib yuborsanglar, qilib yuborishinglar mumkin ustalariga. Ustasiga farqi yo'q deydi-yu. Mana assortiment. Mana. Bu yerda mana qimmati ham bor ekan, super satin. Super satin 29 ming metri. Bu endi juda ham yumshoqda yotamiz deydiganlar uchun. Metri 29 ming metri. Mana shu gullardan assortiment bor. Shoshilinglar, shoshilinglar, aloqaga chiqinglar, shoshilinglar. Keyingi videolarga like, подписка tugmasini bosib qo'yinglar. Bundan ham zo'rlarni o'tkazib olmaysizlar. Sheriklarga ham tashlab qo'yinglar.